o'lmas umarbekov yulduzlar hikoya tunda mashina haydashning o'ziga xos gashti bo'ladi hammayoq suv quygandek jimjit olis Ağlas olislarda chiroqlar miltillab ko'rinardi yo'l yuqorilab borgan sari ko'kda goh yonib goh so'nib turgan son sanoqsiz yulduzlardan farq qilib bo'lmaydi ularni yulduzlar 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 porlab turgan tunda yo'ling sira tugamasa qancha olis yursang shuncha yaxshi charchoq sezmaysan rohat bilan nafas olasan ruhing yengil tortadi nimalarnidir xirgoyi qilasan kun bo'yi shag'al tashigan nazir polvon qurilish omboridan hammadan keyin chiqdi Samasvalni muyulishdagi suv krani tagiga tutib ko'ylagini yechdi boshini tarrilab oqayotgan suv tagida tutib shaloplatib yuvindi keyin qonib suv ichib ko'ylagi bilan artindi yaqindagina o'stirgan ingichka mayin mo'ylovini silab qo'ydi ko'p o'tmay mashina guvillab katta yo'lga chiqdi-da, shahar tomon yelib ketdi nazir polvonning kayfi chog' edi bugun har kungidan ko'p ishlagan bo'lsa ham charchaganini sira sezmasdi papiros tutatar ekan ikki tomondan lip lip o'tib turgan ko'm ko'k daraxtlarga ko'kda ko'zni qamashtiradigan darajada jimirlayotgan oq sariq yulduzlarga suq bilan qarab qo'yardi bir mahal nimadir esiga tushib qoldi shosha pisha kabina qutisini ochdi unda uchi zar qog'oz bilan o'ralgan besh yulduzli konyak tebranib yotardi nasir polvon jilmayib qo'ydi oy shu'lasida tekis oppoq tishlari xuddi konyakning zar qog'ozidek yaltirab ketdi u qo'liga shishani olib u yoq bu yog'ini ko'rdi da yana joyiga qo'ydi bugun so'nggi bir yil ichida ikkinchi marta qo'liga ichimlik olishi birinchi marta qamoqdan chiqqan kuni oldi unda ham o'zi emas do'sti semyon ichirgan edi kel oshna degan edi u de o'shanda biznikiga yur bir o'tirishaylik bugun g'am g'ussalaringni ko'ngildan chiqarib tashlaysan nazir polvon yo'q demadi o'sha kuni do'stining uyida qoldi mana hozir ham shu uyga ketyapti bugun semyonning tug'ilgan kuni kech bo'lsa ham borib tabriklamasa ko'ngli joyiga tushmaydi semyon unga ne ne yaxshiliklar qilmadi mashina yurishini sekinlatdi nazir polvon xayol bilan bo'lib qo'rg'on tepadan o'tib borayotganligini endi payqadi pedalni bosib gaz berdi o'chib qolgan papirosini yondirmoqchi bo'lgan edi oldinda ikki kishining qo'l ko'tarib turganini ko'rib qoldi tormozni bosdi ha nima gap nazir polvon mashinadan boshini chiqardi aka iltimos o'rta bo'yli yigit mashinaga yaqinlashdi shu kishining hojatini chiqarib yuboring ko'korol qurilish stressiga ketayotgundik balon yorilib qoldi zapas balon olib yurardim bu gal jin urib esimdan chiqibdi shu payt yigitning oldida kichkina chamadon ko'targan bir ayol paydo bo'ldi nasir polvon unga ensasi qotib qaradida yigitdan so'radi shu kishimi ha iltimos eltib tashlang ertaga oylik tarqatmasam otpuskachilardan baloga qolaman gapga aralashdi ayol nasir polvon o'ylanib qoldi yigitning yalinib yolvorishi ayolning yoqimtoy qo'ng'iroq ovozi shunga majbur qilgan edi ikki soatda borib kelaman xayolidan o'tkazdi u baribir syomka meni kutmaydi ku mayli o'tiring yashang e aka xuriy bu yoqqa o'ting yigit bir birpasda ayolni kabinaga o'tqazib chamadonini oldiga qo'ydida yoniga o'zi ham joylashdi ha siz qayoqqa so'radi ayol undan sizni qo'yib kelaman qo'ying o'zim ketaveraman yigit nima deyishini bilmay qoldi nazir polvonga g'alati qarab qo'ydida axir yolg'iz o'zingiz qandoq bo'larkin dedi ikkilanib hechqisi yo'q birinchi marta emasku yaxshi qoling nazir polvon mashinani orqaga burdi yigit hamon joyidan jilmas chamadonning bandini mahkam ushlagancha jim o'tirardi bu nasir polvonni g'ijintirdi ishonmasangiz yuring aylanib kelasiz dedi u zaharxandalik bilan yo'q ishonishga ku ishonamana lekin yigit ayolga o'girildi hay mayli o'zingiz boravering ertalab balon yuborishsin esingizdan chiqib qolmasin ayol boshini qimirlatdi yigit mashinadan tushishi bilan nasrpolvon gaz berdi yana o'sha malum va tanish yo'l hammayoq jim jit motorning bir ohangda gurillashidan boshqa hech narsa quloqqa chalinmaydi oldinda son sanoqsiz yulduzlar nazir polvon boya shaharga qaytayotganida bitta anchirdek yulduzni ko'z ostiga olib qo'ygan edi o'sha şey yulduz mana hozir ham shunday to'g'risda turibdi na nariga o'tadi na beriga xuddi soqchidek u bilan barobar boradi qani endi shunday hayot yulduzing bo'lsa og'iringni yengil qilsa o'n qir, cho'ng'ir ko'chalarda tushib qolib adashib yurganingda seni qo'lingdan ushlab katta ko'chaga olib chiqsa yo'lingni ravshan qilib tursa nazir polvon papiros tutatib chuqur o'x tortdi keyin ayolga ko'z qirini tashladi sekin boshini ham shu tomonga burdi kassirmisiz ha tresda ishlayman nima edi ayol nazir polvonga qaradi o'zim shunday otpuskaga chiqadiganlar bor edi bankda ushlanib qoldim yo'lda balon yorildi nazir polvonni nimadir siltab yuborganday bo'ldi ko'zlari o'zidan o'zi chamadonga qadaldi ko'pchilikmi otpuskachilar so'radi u bo'g' ovoz bilan o'n kishi o'n kishi nazir polvon shunday savol berdiyu o'z ovozidan o'zi qo'rqib ketdi u bu ovozni tanidi tanigani uchun ham qo'rqib ketdi bu nazir polvonning emas bundan ikki yil burungi nazir oliftaning ovozi edi uning butun badani junchikib ketdi peshanasida sovuq ter yaltiradi o'zidagi yashin tezligida yuz bergan o'zgarishni yashirish uchunmi sekin yoniga qaradida yengi bilan peshonasini artdi ayol eshikning bandiga tirsagini tirab parvozsizgina o'tirardi ko'zlari yo'lda yoqut yulduzlarda charchaganmi yo uyqusi kelyaptimi ba'zi ba'zida suyanchiqqa suyanib chuqur nafas olib qo'yardi nasir polvon yengil tortdi sezmabdi yaxshi bo'ldi sezmagani uni shayton vasvasaga solayotgani ma'lum edi shunchaya chamadon to'la bo'lsa kerak nima qilsa ekan yaxshisi mashinani to'xtatib tushirib yuborish kerak nega beixtiyor kelib qolgan bu savol nazir polvonning tishlarini g'ijirlatib yubordi to'g'rida nega tushirib yuboradi omad har doim kelavermaydiku nazir polvon atrofga olazarak bo'lib qarab chiqdi milt milt qilib turgan yulduzlardan boshqa hech narsa ko'zga chalinmaydi hozir temir yo'lni kesib o'tiladi o'ngdan sal nariroqda boshqa qalin yo'l tutzorning ichiga kirib ketadi ko'k orolga esa ehe hali qancha bor o'sha yoqqa ko'p qatnagan har bir uy daraxt unga ma'lum tres darvozasining oldidagi pivoxonada sheriklari bilan rosa pivaxo'rlik qilgan tresdagilarning ko'pini biladi qamoqdan yangi chiqqanida semyon uni mashinasida olib borgan edi 4 ta 5 ta shofyor yigitlar bilan yarim kechagacha chaqchaqlashib o'tirishgan shaharga qaytayotganida bittasi ermak qilib turing deb qancha ham pul uzatgan edi ana temir yo'ldan ham o'tildi Tutsor boshlandi qop qorong'i nazir beixtiyor mashinani to'xtatdi o'chib qolgan papirosini tutatib ustma ust tortdi shuncha pul a hazil gapmi quruvchilar yaxshi topadi nasr polvon eshikni ohista ochib pastga tushdi qayoqdadir qo'lida katta klyuch paydo bo'lib qoldi uni mahkam siqdida ayolga qaradi u shirin uyquda edi polvon biroz o'ylanib turib zarb bilan zinaga oyog'ini qo'ydi kulyuchni kabinasining pastki tomoniga uloqtirdi nimadir taraqlab ketdi a tinchlikmi ayol cho'chib uyg'ondi nazir polvon javob bermadi nima siznikiyam buzilib qoldimi so'radi ayol ko'zlarini ishqalab h dedi polvon va istihzo bilan jilmaydi buni ayol sezmadi ko'zim ilinibdi dedi u yengil esnab yo'lda hech uxlaydigan odatim yo'q edi ancha turamizmi nazir polvon ayolning gapiga e'tibor bermay pedalni xarsang tosh itarganday kuch bilan bosdi mashina bundan bir daqiqa oldin hukmron bo'lib turgan xavfli sukunatni buzib yurib ketdi anchagacha ikkovi ham jim bordi ayol orqaga boshini tashlab nimalarnidir o'ylab borar goh gohida jilmayib qo'yardi nazir polvon ham o'z o'yi bilan band ammo bu o'ylar boya shaharga qaytayotgandagi o'ylar singari quvnoq emas ko'z ostiga olib qo'ygan yulduzi hamon uning oldida ketayotgan bo'lsa ham boyagidek unga huzur bag'ishlamaydi nazarpolvon unga qarab ijirg'anib qo'ydi go'yo kimdir bahaybat qo'li bilan shu yulduzni osmondan uzib olib yorug'ida uning yuragini timirskilayapti menga qarang dedi to'satdan nazir ayolga mendan qo'rqmaysizmi nega qo'rqay hayron bo'ldi ayol keyin kulib yubordi nima siz qaroqchimidingiz nazir polvon quloqlarigacha qizarib ketganini sezdi nega so'rayapsiz yo'l olis ayol kishi ayol kishi ham odamku odam odamga ishonishi kerak nasr polvon yalt etib unga qaradi odam odamga ishonadi u bu gapni ikkinchi odamdan eshitishi birinchi gapirgan odam qamoqxona boshlig'ining yordamchisi militsiya kapitani qodirov edi Nazir polvonning esiga toladan kelgan novchi bu odam keldi yu so'nggi yillardagi butun qilmishlari tortgan azoblari yolg'izgina onasining faryodi bir xillari tishining oqini ko'rsatib turjaygan, bir xillari esa jirkanch achinish bilan uni kuzatib qolgan tanish bilishlari yor birodarlari xuddi hozir lip lip o'tib turgan daraxtlardek ko'z oldida paydo bo'la boshladi nasrpolvon maktabni bitirgan yili otasi vafot etdi qiyinchilik ko'rmay o'sgan yigit bu og'ir musibatdan tahlikaga tushib qoldi uydagi yig'i sig'idan onasining yuraklarni esib yuboradigan nidolaridan uzoqda kechgacha ko'chama ko'cha sandiraqlab yuradigan bo'lib qoldi shu kezlari tanish tanishmas sirdosh og'aynilar uni qo'ltiqlariga olishdi o'zlaricha yupatishdi o'ynatishdi işte. bir kuni qayoqqadir borib shular bilan uzoq qolib ketdi ichishdi işte, kulishdi işte. allamahal ko'zi soatga tushib cho'chib ketdi ketamanga tushib qoldi yo'q deyishdi işte. uni rahmatli otasi bekorga polvon deb atamas edi haqiqatdan ham polvon edi yigit yonida turgan sheriklaridan bittasini qulochga shlab tushirdi to'polon bo'lib ketdi nasr polvon anchadan so'ng hushiga kelib qarasa qorong'u bir xonada qo'l oyog'i bog'liq yotibdi shu kundan boshlab u qo'ltiqlariga olgan og'aynilari bilan chinakam sirdosh bo'lib qoldi nimalar qilmadi ular bilan birga mahallada nazir olifta degan nom chiqardi qop qora sochini jingalak kichingalak qilib taragan ingichka ilon izi nusxa galstuk taqib kifti keng kostyum kiygan o'rta bo'yli yigitga ilgarilari havas bilan qaragan odamlar endi uni ko'rishsa chetlab o'tadigan bo'lib qolishdi mahallaning keksasi xolparang otaning sandiqqa solib qo'ygan puli yo'qoldi yana allakimning ikki kiyimlik kimxobi tilla asboblari nasr olifda kirib hol ahvol so'rab chiqqan kuni g'oyib bo'ldi guvohlik berish qiyin bo'lsa ham bu ishlarni hamma polvondan ko'rdi buni payqagan nasr polvon bunday ishlarni chetroq joylarda qiladigan bo'ldi o'qish ham esdan chiqdi onasi ham to'g'ri uzoq yurib kelib unga qimmatbaho sovg'alar berib turadi biroq o'rtada gap yo'q onaning so'roqlari javobsiz qoladi qancha vaqt o'tdi shundan keyin nasir polvon yaxshi bilmaydi tugun yechildi yarim kechada uni olib ketishdi ona bechora uyni boshiga ko'tarib yubordi qo'ni qo'shni yig'ildi hammaning yuzida iztirob birov bir og'iz gapirmaydi so'kishsa ham o'lasi qilib urishsa ham mayli edi o'shanda nasir polvon o'zi yelkasini tutib berardi ammo bu jimjitlik sovuq ko'zlar nasir polvon chiday olmadi ko'zlaridan tirqirab yosh chiqib ketdi qalbi istirobga to'ldi sudda u qo'lga tushgan sheriklarining qanaqaliklarini juda yaxshi bilib oldi bilib oldi-yu, o'kindi boshqa nima ham qila olar edi ularning hammasi piva do'konini <imitation> bosishda nasir polvonni ayblashdi biroq sud ularga ham tegishli jazo berdi nasir olifda esa uch yilga kesildi erining vafotidan keyin madordan qolgan ona uchun bu o'lganning ustiga ko'mgan bo'ldi ikki og'ir dardni ko'tarolmay yil o'tmasdan qazo qildi nazir polvon bu xabarni yarim kechasi kamera darchasidan ko'kda charaqlab turgan yulduzlarga qarab yotganda eshitdi kapitan qodirovning o'zi kirib aytdi nazir polvon yotgan tura olmay qoldi nimadir bo'g'ziga kelib tiqildi keyin xuddi go'dak boladek xo'ngrab yubordi ertasiga kapitan uni chaqirtirdi senga endi javob dedi uni yoniga o'tkazib qilgan ahmoqliklaringga tegishli jazo olding otang onang xotirasi hurmati to'g'ri yur nazir polvon gapir olmadi ko'zlarini pirpiratib qodirovga ancha vaqt qarab turdi da oyog'iga o'zini tashladi o'sha kuni nazir polvon onasining qabri yonida kunni kech qildi ming xil fikr miyasini chulg'ab olgan edi uyga borsinmi qarindosh urug' qo'ni qo'shni qanday kutib olar ekan yo boshqa yoqqa bosh olib ketsinmi nima degan odam bo'ladi ketsa nazir polvon o'rnidan da chigirtkalar chirillab zim ziyo kechaga sehrli tus berib turgan qorong'u qabristondan chiqdi bitta bitta qadam tashlab borar ekan uyiga kelib qolganini sezmadi eshik tirqishidan ichkariga qaradi hovlida 5-6 kishi g'ivirlab yuribdi Xolparang ota samovar qo'yayotgan bolaga nimanidir qiziqishib gapiryapti nazir polvon eshikni ochdi hamma unga o'girildi hovliga jimlik cho'kdi avvaliga nazir polvon nima deyishini bilmay turdi nihoyat zo'r tili tanglayiga yopishib meni kechiringlar gunohkorman deya xolos odamlar xuddi shu gapni kutib turishgandek harakatga tushib qolishdi o'tgan ishga salovat dedi unga qo'lini uzatib xolparang ota salomat keldingmi endi bu yog'iga hushyor bo'l shu kuni u uxlay olmadi odamlar tarqalishgach biroz mizg'ib olmoqchi bo'lib hovlidagi so'riga cho'zildiyu ammo ko'zini yuma olmadi yuragi hapqirib o'rnidan turib ketdi ko'chada birga koptok tepishib o'sgan o'rtog'i semyonni uchratib qoldi ishdan kelayotgan ekan qo'yarda qo'ymay uyiga olib ketdi keyinchalik ishga joylashtirib qo'ygan ham shu bo'ldi nazir polvon chuqur xo'rsinib qo'ydi mana ko'k orolga ham oz qoldi yana chorak soatda yetiladi yo'lda hamon jimjitlik hukmron faqat bir marta qo'rg'on tepadan ketishayotganida bitta gaz oltmish to'qqiz viz etib o'tib ketdi boshqa hech narsa uchramadi nasir polvon ayolni uyg'otib yubormaslik uchun rulni chap qo'li bilan ushlab borardi bechora rosa charchaganga o'xshaydi yo'lda uxlash odatim yo'q edi deb tutzordan endi o'tilganda aytuvdi mana bir soatcha bo'ldi ko'z ochmaydi tutzor nazir polvon seskanib ketdi nima qilmoqchi edi ya boya agar o'shanda ish o'ylaganiday chiqqanda hozir qayerda bo'lardi qodirov senga ishonamiz degan manavi kassir xotin ham shunday deb uyquni uryapti yetib qoldik turing opa dedi nazir polvon baland ovoz bilan shunday dediyu ruhi yengillashganligini sezdi yuzida tabassum o'ynay boshladi yulduzlarni qarang charaqlab yotibdi ya. ayol sekin boshini ko'tardi kichkina dumaloq mushtlari bilan ko'zlarini ishqiladi rostdan ham kelib qolibmiz-ku, o'zim ham rosa uxlabman shekilli nazir polvon kuldi ayol ham unga qo'shildi uzoqdan trest bazasining darvozasi ko'rindi qayerda tushasiz pulni bazaga tashlab ketaman nazir polvon mashinani shunday darvoza oldida to'xtatdi ayol yerga tushdi rahmat dedi qo'lini cho'zib katta rahmat sizni ancha ovora qildim hech qisi yo'q nazir polvon uni darvozagacha kuzatib qo'ydi darrov a poylab turaman uyingizga olib borib qo'yay rahmat dedi ayol jilmayib va baza ro'parasidagi to'rt qavatli binoni ko'rsatdi mana shu yerda turaman yaxshisi o'zingiz qoling nasir kuldi rahmat men bir o'rtog'imnikiga bormoqchiman xayr xayr rahmat ayol ichkariga kirib ketdi nasir polvon anchagacha orqasidan qarab qoldi uning kayfi chog' edi papiros olib tutatdi da osmonga qaradi g'uj g'uj yulduzlar uning yulduzi ana shunday tepasida porlab turibdi nasr polvon nimanidir esladi o'zicha jilmayib qo'ydida kabinaga chiqdi yana o'sha tanish yo'l anjirsurat yulduz hamon tepasida charaqlaydi yulduzlar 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 porlab turgan tunda yo'ling sira tugamasa qancha olis yursang shuncha yaxshi charchamaysan rohat bilan nafas olasan mashinani o'z holiga qo'yib o'y o'ylaysan yo nimalarnidir xirgoyi qilib ketasan nasir polvon ham nimanidir kuylab borardi hikoyani nigora to'xtaqulova o'qidi